بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muhtaram cemaatimiz, bugünlük mavzu asli. Ramazon oyida xayr ehson zakotlarni berishlik fazilati haqida bo'lishi kerak. Undan zarurroq mavzu Barot kechasi kelayotgan. Yana qo'shimcha mavzu shu elaro ittifoqlikni aytish uchta mavzu ekan. Hammasini olib kelsa bitta gap chiqaradi aylaningiz. Xudo xolasi, to'g'rimi? Qani o'zimiz his qilaylik bo'lmasa. Demak, biz boshimizda hozir Sha'bon oyi kirgan. Sha'bon oyini o'rtasida 14dan 15ga o'tar kechasini Barot kechasi deyiladi. Buni hammamiz bilamiz. Shu Barot kechasida qilinadigan savobli, xayrli amallarimiz bo'lgan. Shuncha yillardan qilib kelganmiz. Mana shuni yana qilishni targ'ibotida gap gapiramiz. Shu eshitib yurgan gaplarimizdan ba'zilarini gapirib o'tamiz. Ulamolar o'rtasida shu gap bor ekan. Ayniqsa shu tariqat ulamolarining o'rtasida. Bu gap shu ekanki, Rajab litathhiril badan. Rajab oyi, ya'ni o'tib ketgan oyimiz badanni poklashlik oyi. Badanni poklashlik oyi degani inson o'zidagi shu badanlardan qiladigan gunohlarni, qo'l, oyoq, ko'zlardan sodir bo'lgan gunohlardan o'zini poklashlik oyi. Va Sha'bon litathhiril qalb. Sha'bon oyi qalbni poklash. Qalbning ichidagi gina gudratlar, g'iybat qilishlar bor, aldashlar bor. Shunga o'xshagan shu qalbimizda til boshqa gap, ko'ngil boshqada turadigan ishlar bor-ku. O'sha ko'ngillar shariatga tushmasa, o'sha shariatga tushirish kerak bu ko'ngilni. Har safar aytganimizdek, meni borim shu deyish hammamizga odat. Agar Alloh subhanahu va taolo insonni shu boricha yaratib, buni o'zgarishini Xudo talab qilmagan bo'lsa, sizga bizga bu oyatdagi pand va nasihatlar, Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam muborak hadislarda keladigan pand va nasihatlar, ulamo fazolalarimizdan qolgan nasihatlar nima foydasi bor? Demak, siz bilan biz o'zimizdagi shu shariatga tushmaydigan ba'zi bir xulqlarimizni, fe'llarimizni tarbiyalashimiz kerak, o'zgartirishimiz kerak. Bormi shu demasdan. Shuni o'zgartirolgan odamga ajr bor. O'zgartira olmasdan borim shular endi Xudo o'zi xohlagani qiladi. Umid qilamiz, buni ham Xudo kechirsin deymiz. Sahobiylar o'rtasida bir gap bo'lgan. Bir yigitni ko'rsatuvchi pahlavon, ko'p odamni yelkasini yerga tegdiradigan shuna kuch-quvvati bor deyishdi. Shunda Payg'ambarimiz alayhisalom undan ham zo'r pahlavon kimligini aytaymi dedilar. Hamma ha dedi. Shunda Payg'ambarimiz alayhisalom g'azabi chiqqanda, jahli chiqqanda jahlini bosa olgan odam pahlavon dedilar. O birovni yiqitgan pahlavon emas ekan, o'zini yiqitgan odam pahlavon ekan. Shu pel kelib qolganda, shu jahl chiqqanda, gapiradigan gapni gapirmasdan, qiladigan ishni qilmasdan, shuna o'zini g'azabini yutgan odam hammadan pahlavon degan ekanlar. Demak, shu hadisdan dastak qilsak bo'ladiki, inson o'zini boshqarish kerak. Nash'ariy narsalardan o'zini tiya bilishligi kerak. Shariatga tushadigan narsalarni gohida qilgimiz kelmay qoladi, dangasalik qilamiz, yo ilmimiz yetmaydi, yo e'tiqodimiz past, yo kimdir bizni vasvasa qiladi, yoki kimdir o'chash qilgimiz kelmay qoladi. Shunda shu odamlarni o'sha shariatga tushadigan ishni qilmay qo'yayotgan ishidan oldiga surish kerak. Buni bir misoli
Abu Bakr Siddiq roziyallohu anhuni o'zlarini bir qarindoshlariga ehson qilib yuradigan ishlari bor ekan. Shu odamda bir noo'rin gap paydo bo'lib, qizlari Oysha onamiz roziyallohu anhoni payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam bilan o'rtalaridagi muomalaning buzilishigacha sabab bo'lgan gapni tarqatgan bu odam. Gap bu narsa hamma islohga tushib, buni odamning qilgan ishi noto'g'riligi, bo'xtonligi ma'lum bo'lgandan keyin Abu Bakr Siddiq roziyallohu anhu men senga qaytib yaxshilik qilmayman dedilar. Shunga ne oyat nozil tushgan. Shu oyatni nozil bo'lishining sababi shu ish bo'ldi. Shu oyatning mazmunida shu gap borkin, fazil egalari bo'lgan odamlar Alloh uchun qilayotgan narsalarini ba'zi bir sabablar uchun to'xtatib qo'ymaydi. Agar Allohdan umidi bo'lsa. Deb Xudo taolo Abu Bakr Siddiq roziyallohu anhuni yo'naltirdi. Ey, to'xtama. Yaxshi ish qiladigan odamga ehsonni hamma qila oladi. Ziyoningga yurgan odamga ehson qila olasang, shunda men uchun qilgan bo'lasan degan mazmunda ta'lim berdi. Abu Bakr Siddiq roziyallohu anhu gaplaridan qaytdilar, oldingidan ko'ra yaxshiroq muruvvat qiladigan bo'ldilar. Boshqardilarmi o'zlarini, g'azablarini, alamlarini? Shu bilan bizdan kelib chiqadiki, mana bu yerda qalbni poklaydigan oy bu Sha'bon oyi. İçimizga quloq solsak, birovga salom bergimiz ham kelmaydi. O turqiga qaragimiz ham kelmaydigan odamlar bordi ichimizda, to'g'rimi? Lekin bu narsa shariatga tushmas ekan. Murosa qilishimiz kerak ekan. Va Ramazon litathir ruh. Ramazon oyi mana bundan keyin keladigan oyimiz Xudo xolasa 20 kun atrofida kun qoldi taxmin. Bu ruh, inson ruhoniyatini pok qiladigan oy bu. Bu tana Rajabda joyiga keldi. Harakat qilgan bo'lsak. Hozir ko'ngilni joyiga keltiramiz. Endi ruhoniyat tomoni Ramazon oyida joyiga tushadigan oy deyildi. Fa in man yatatahhar al-badana fi Rajab agar inson deyapti. Fa in lam yatatahhar al-badana fi Rajab, Rajab oyida o'zini badanini poklamagan bo'lsa, wal qalba fi Sha'bon, Sha'bon oyida qalbini poklamagan bo'lsa, fama yutahhiru ruha fi Ramazon, Ramazonda qanaqa bu ruhiyatni tozalasin bu. Ramazonga odam sof, chiroyli kirib kirish kerak. Chunki bu Ramazon oyida Alloh subhanahu va taolo hamma rahmat eshiklari ochiladi. Do'zaxlar tapa-tap bekiladi. Hatto sizni bizni vasvasa qiladigan shaytonlar ham kishanlanadi deyiladi hadislarda. Endi shu hamma kishanlanib Xudoning rahmati yog'ib turgan paytda ham qandaydir fe'llarni ishlatayotgan odam endi meni shayton vasvasa qildi desa o'rinli bo'ladimi, bo'lmaydi? Demak, o'zi shu. Bori shu bu odam. Endi bu odam nima qilish kerak endi shu? Shaytonni bahona topmasdan aybni o'zidan istab, o'zini isloh qilish kerak bo'lardi. Shu islohiyatga oyma-oy, qadamma-qadam kirib kelishimiz kerak. Bizi ruhoniyatimiz toza bo'lmaydi. Ko'nglimiz gina gudratlardan toza bo'lmaydi. O tanada bo'layotgan narsa hech narsa qilib bermaydi. Suratsiz namoz o'qigan bilan, suratsiz roza tutgani bilan, suratsiz haj umra qilgani bilan bu ko'ngil qop-qora mag'or bo'lsa, undan nima foyda? Kim manfaat topadi sizdan? O'sha ko'ngilni tozaligidan, pokligidan bitta misol. Ba'zida men darsga kelayotgan talabalarimizga aytaman-da, muncha baxilsan deyman. Sal ertaroq kelsang, jamoat bilan namoz o'qisang, bizga shu 27 daraja ajrini bergan bo'larding. Shundan qizg'anib shu kech qoldingmi darsga? Yana jarima ham to'laysan. Shu jichcha harakat qilsang bo'lmaydi ertaroq deyman. Jamoatga chiqmaslik ham nima ekan? Elga bo'lgan baxillik. Elga emas baxillik, o'ziga ham baxillik. Kechagina o'tirib, bittasiga tushuntirishga harakat qildim. Balki o'zi ham o'tirgandi shu yerda. Telefonini olish, kalkulyatorga sol dedim.
Lekin ben aytdim, bitta namozni to'g'ri rakaat shu peshin namozi 5 minut o'qib bo'ladigan bo'lsak, masjidga borsang shu 10 ta odamni o'qisang, shu har bir odam 25 darajadan yo 27 darajadan beriladigan bo'lsa, shu qancha namoz o'qisan, mancha bo'lar ekan dedi. Shuni dedim 5 minutga ko'paytir dedim. Ko'paytirdi. Endi buni 60 minutga bo'ldi. Bo'ladi. 10 ta odam bilan o'qilingan namoz 21 soat qamballarga o'qilingan namoz bilan teng ekan. 10 ta odam bilan. Bu degan bir sutka. Misol, bitta eng oqsoq qavm yo'q degan masjidda ham 10 ta odam bor-da, to'g'rimi? 10 ta odam bilan jamoat bilan o'qigan odam bir sutka qimirlamasdan shu 4 rakatdan shu yo peshinni yo asr yo xutdan o'qisa, shunda bu odam shu 10 ta bilan o'qigan 5 minutlik savobga yetsa yetdi, yetmasa yo'q. Sonini yetkazishi mumkin. Mana 27 darajasini 270 daraja yoki 250 dan yetkazishi mumkin. Lekin uni savobini topmaydi. Sonini topadi-yu, sifatini, savobini topmaydi. Endi shu kelmagan odam o'zi qancha narsa yutkazar ekan endi? Kelsa qancha berdi, kelmasa qancha yutkazdi? Kelsa 25 eng kamida yoki 27 daraja berdi savobni. Shu o'tirganlarga, mana o'qiganlarga. Kelmasa-chi? Kelmasa o'zi 270 dan qolib ketdi. 250 dan qolib ketdi. Shu qolib ketdi, nima ish ko'rding? Shuncha zarar ishing bormi? Qip-qizil bekarchi. Nima qilibdi? Umradan bitta qarindosh kelgan ekan, shuni borib ko'rgan boribdi. Ha shu peshinni o'qib borsang bo'lmaydimi shunga? Yo qazo olib ketadimi? Umradan kelganini ko'rish. Yo ishingni bekitib qo'yadimi peshindan keyin. Jamoat bilan namozingni o'qib xotirjam borib asarga endi jamoatga qaytib-ki, har qancha ko'rish bo'lsa, har qancha o'tirish bo'lsa bo'lar 2 soat, 3 soat ichida. Qilmaydi odamlar buni. Endi bizni ummatga payg'ambarimiz alayhisalom hurmatlarini Alloh subhanahu shuncha imkoniyatlarni bersa-yu, biz g'aflat bosib shu narsalarni qilmasak, beparvo o'taversak, doim aytamanki, bir narsaga targ'ib qilsangiz, adam bittasi chiqadi telefonda kavlab. Bid'at. O'lib tol ibodat qilsin degan yeri yo'q. Buncha odam o'zini qiynash kerak emas. Shariat yengil degan bir gaplar bilan bayroq ko'tarib chiqib, odamlarni gangitadi. To'g'rimi? Sen o'zing qilmaganingdan keyin bir odam qilyasa qo'yib ber. To'g'anoq bo'lma. Barakalla de. Demek siz bilan biz shu oylarni g'animat bilib, shu oyda berilgan narsalarni uddasidan chiqa olsak, ajabmaski Alloh subhanahu va taolo dunyomizni ham oxiratimizni ham obod qilsin. Shu boyagi gapga qaytamiz. O'sha qalb tozalash kerak dedik. Bu Sha'bonda. Shu qalbda bizga berilgan mavzu millatlar orasida do'stlik, ittifoqlik bo'lsin deyapti. Masalan, millat kim bor bizda hozir? O'zbek bilan Qirg'izda, to'g'rimi? Tatar ham bordir, bir turk ham bordir, lekin aksar odam kim bizda bugun yashayotgan? Bizning shaharda, O'zbek bilan Qirg'iz. Shu ikkalasi ham bir musulmon. To'g'rimi? Ikkalasi ham Xudodan jannat so'raydi. Shu ikkalasi bir-birini ko'rsa, ko'rgani ko'zi yo'qda. G'ash keladi bir-biriga. Tilinchda ha degani bilan ishiga quloq solsangiz teskari. Men palonchiman, men po'kinchiman deydi. Palonchi po'kinchi bo'lsang, Bilol roziyallohu anhu kimligini hamma yaxshi biladi. Habash, qora tan. U payg'ambarimiz alayhisalom payg'ambar bo'lgan davrlarda quldorlik tuzumi. U qora tanli odam emas o'sha vaqtga. U quldan boshqa narsa emas. Lekin shu zot islomni qabul qilgandan keyin boshqa oq tanlilar qilmagan, menman degan Qurayshiylarning ulug' nasab egalari qila olmagan ozonchi shu kishi bo'ldi, muazzin. Ko'tarildi maqom. Bitta Qurayshi o'zi musulmon emas desam bo'lmaydi-yu. Jicha yangi musulmon edi-da. Hali nimani Bilol roziyallohu anhuni pastga urish uchun sen qaysi urug'dansan dedi.
Rang aytib turibdi kimligini u paytga, to'g'rimi? Bilal Rasululloh nima dedilar bilasizmi? Odam alayhissalomning urug'idanman dedilar. To'g'rimi? Qirg'iz ham, o'zbek ham odam alayhissalomga borib o'tadimi? Yo qirg'iz boshqa joydan keyin, o'zbek boshqa joydan keyin. Arab ham odam alayhissalomga boradimi? Yo osmondan sanglab tushgan bular. Aylanib kelsa siz bilan bizni masalamizni hal qiladigan narsa arabligimiz, o'zbekligimiz, qirg'izligimiz, tojikligimiz hal qilib bermaydi. Inna akramakum indallohi atqakum. Alloh subhanahu va taolo daryoda hurmatga ega bo'ladigan, jannat yuqori mukofotga sazovor bo'ladiganingiz taqvo qilganlaringiz. Xudoga kimingiz taqvoyingiz ko'p bo'lsa, ibodatingiz ko'p bo'lsa, shuniz afzalsiz degan ma'noda Alloh taolo oyat keltirdi. Gap kimda ekan? Millatda ekanmi? Gap sizni bizni tozaligimizda keladi. Shundan bittasi bu hadisni ham eshitgansizlar. Payg'ambarimiz alayhisolatu vassallam kim jannatini ko'rmoqchi bo'lsa dedilar. Bugungi kunda jannat odamni qarab tursin hozir kiradi dedilar. Shunda bir oddiy sahobiy tahorat qilib, soqollaridan tahoratli suv oqib, shipaylarini qo'liga bunday ushlab olib kirib keladi. U unaqa ko'zga ko'rinadigan sahobiy ham emas u, deya qarashib qo'ydi. Ertasiga yana shu gapni qaytarib kirib keladi, yana shu odam shu holatga kirib keldilar. Ongan ekan Abdulloh ibn Amr kichkina yigit qiziqdi, ne ish qilar ekan dedi. Va orqasidan tushib yurdi odam orqasidan. Eshikning tagiga borgandan keyin dadam bilan jicha oraqalashib qoladi-yu, dadamdan qochib yuribman. Agar xo'p desa, sizga 1-2 kun turib tursam, shu dadam jahli tushgungacha dedi. Haligi soham mayli dedilar. Kirdilar. Kirib kechasi bilan kunduzi bilan shu odamni 2 kun poyladi. Nima ish qildi ekan bu jannat bo'ladigan dedi. Oshtishi yo'q ekan. Keyin bu Abdulloh aytdilarkin, meni dadam bilan o'rtada xiraligimiz yo'q. Payg'ambarimiz alayhisalom 2 marta jannatni ko'rgilar kelsa, hozir kiradi deganda ham siz kirib keldingiz. Sizda nima oshqa hislar borligini shuni bilgan kelganman, xolos. Hech narsa yo'q ekan. Sahobalar bormi shu, hech narsa yo'q dedi. Yengiligi istagan narsasi topa olmasdan xomish bo'lib chiqib ketadi. Haligi sahobalar aytdilar, "Yo'q" dedilar. Ammo dedilar, "Meni bayramda biror mo'minga g'ashim yo'q" dedilar. Ashi bo'lsa kerak dedilar. Abdulloh aytdi, "Shu bizda yo'q" dedilar. Demak, sen o'sha sabab bilan jannatga ekansan dedilar. Gap qada qoldi. Mana shu maraz toza bo'lsa, hamma joyi shu toza bo'lsa, tildan ham yaxshi gap chiqadi. Ko'z ham yaxshi tomonga qaraydi. Quloq ham yaxshi narsaga quloq soladi. Qo'l oyoq ham yaxshi tomonga yuradi, mashar toza bo'lsa. Shu yerda jicha g'ashlik bir narsa bormi, qora bormi? Bu tillar, ko'zlar, quloqlar uch tomonga yo'l oladi. Payg'ambarimiz alayhisalom nima dedilar? Ogoh bo'ling. Bir parcha go'sht bor. Shu go'sht islohga kelsa, butun tana islohga keladi. Shu go'sht aynisa, hamma aynaydi. Bu qalb dedilar. Qalbimizni mo'minman, musulmonman deb iddao qilgandan keyin shu mo'minning qalbiga aylantirishimiz kerak. Suratda namozni o'qib, ro'zani tutib, hamma yoqni keltiravergan bilan bu ishlar joyiga tushmasa, qalb tomonidan foyda berish qiyin bo'lib qoladi. Shuning uchun bu oylarimizni Alloh subhanahu va taolo bizga ibodat oyi deb berar ekan. Siz bilan biz mo'min musulmonlarni Alloh subhanahu va taolo ittifoqlik olib kelar ekan. O'zimizga da duo qilmasdan shu duo ijobat bo'ladigan oy kunlardamiz. Ulamolarimiz aytadi, duo ijobat bo'ladigan 5 ta kun bor deydi. O'sha kundan sanaganda shu Sha'bon oyini 15 ham kiradi. O'sha kunlar qaysisi? Juma kechasi. Ya'ni bizda payshanba, tongasi juma deydi. O'sha payshanba kuni kechqurun qilingan duo ijobat deyiladi. Muharram oyini 10-kechasi. Ya'ni bizda Oshiro oyi deydimi? Ertaga Oshiro oyi 10-kuni degan kun tunni
da qilingan duo ijobat deydi. Va Sha'bon oyining o'rtasidagi, bu Xudo xolasa bizni hisobimizda taqvimga kelish bo'yicha dushanbadan oldimizda dushanba, seshanbaga o'tash kechasi. Va ikki hayit kechalari, ertaga hayit degan kechalarda qilingan duolar ijobat. Qadr kechasi o'z-o'zidan bor narsa bu. Tushundingizmi? Demak, duo ijobat degan qo'lni ochib duo qilayotganda o'zimga deyavermasdan nima qilishimiz kerak? Butun olamda yashayotgan musulmonlarni ham bir rohatiga duo qilaylik-da. O'g'lim bo'lsin, qizim bo'lsin, kelinim bo'lsin, kuyovim bo'lsin, urug'im bo'lsin deyapsiz. Qanchalagan musulmonlar talafot yeyapti. Mazlum qancha musulmon bor? Tuhmatga qo'ygan qancha bor? Ig'voga qo'ygan qancha bor? Davlatlar tomonidan tazyiq o'tkazilayotgan qancha xor bo'layotgan mo'min musulmonlar bor, aytingchi. Ularga qachon duo qilamiz? Qachon bularni o'ylaymiz? O'zimizni o'ylamasdan. Hazrat Umar roziyallohu anhu huzurlariga kirgan odam aytadi. Umar oldiga kirsam qora non yeb o'tirgan ekan. Marhamat ol dedi. Hali nondan olib bir tishladim. Na chaynashim bilaman, na chiqarib olishim bilaman. Taxirligidan, achchiqligidan. Bu xalifa Umar. Menga qarab, ha, bo'lmayapti, yutolmayapsan, chaynamayapsan dedi. Buni qanaqa yeyapsiz? Dedim deydi. Modomiki men xalifa bo'lib turgan davlatda shunaqangi qora non yeyotgan odamlar bor ekan, menga oxno yeyish harom, tushundingmi dedilar deydi. Tushundingizmi? Bu xalifani ishi. Bu xalifa ha deydigan bo'lsa, kuniga qo'y so'yib beradi odamlar. Agar talab qiladigan bo'lsa. Mana to'g'rimi? Endi shu biz xalifa emasmiz, hokim emasmiz, hech kim emasmiz. Faqat biz ovqatni tanlab yetganda o'zimizga bir savol ber, iflos, buncha tanlading. Bunga muhtojlar qancha bor degan savol bera olasizmi o'zingizga? Ovqatga natal o'qiyotganingizda, shunga muhtoj qanchalagan minglagan mo'min musulmonlar bor. Senga Xudo tumshug'ingga shu ovqatlab kelsa, nima nos qilib natal o'qiysan? Nima uchun tanlaysan? Deya olasizmi o'zingiz nafsingizga bir mushurib? Deya olmaysizmi? Demak, hali qalbingizda kasallashincha bor. Bir narsani kiyayotganda, aynaga qarab chiroyli bo'ldi deyapsiz, shu ko'ylagi yo'q, bo'mmada qolib ketgan qancha bor Falastinda? Suriyada qancha bor? Iroqda qancha bor o'zi ekanmagan? Yo'qni qo'ying, buni qo'ying, o'zimizda qancha bor? Uylarimizga kelib eski kiyimlaringiz bo'lsa, bering deb olib ketadigan xotinlar bor-ku. Havoni olib sotadi dedi. Olib sotsa ham shunga muhtojlar bor ekan-ki, siz bilan biz kiymayotgan kiyimni olib ketib sotsa, uni tirikchilik o'tsa, olgan odamlar shuni yaxshi ko'ynagan yoki ishton ekan deb kiysa, kimlardir shunga muhtoj ekan-ku. Siz bilan bizga nima bo'ldi akalar? Atrofga qarab inson shukr qilish kerak. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam odamni saodatlik va badbaxtligiga ikkita narsani ko'rsatdilar. Saodatmand odam din tomonidan yuqoriga qaraydi. Nima uchun palonchi mana bunaqa ilmlik, mana bunaqa yaxshi amal qiladi-yu, men qila olmayman deydi. Dunyo tomonidan pastga qaraydi. Alondan yaxshimi, alhamdulillah. Xudo shunaqa qilib qo'ymagan shukr deb shukronasi bilan hamd bilan yashaydi. Bu kim? Saodatli odam, ya'ni ahli jannat bo'ladi Xudo xolasa. Shaqiy, badbaxt, oxiri shu do'zaxga olib qolish mumkin bo'lgan fe'l shunisidir. Dinda qarab, ha men onamdan ko'ra namozim bor, ro'zam bor, hajga bir marta, ikki marta borganman, ihson qilyapman, ona hech narsa qilmaydi. Undan yaxshimanda deyish. Dunyoga kelganda onamdan qayrim kam. U mingandan zo'rini minishim kerak, u qurgandan yaxshini qurishim kerak, u kiygandan zo'rini kiyishim kerak, uni to'ydan men to'yga oldiga o'tish kerak degan odam do'zaxning yoqasiga boraveradi. Mana payg'ambarimiz alayhisalom andozalari. Savol o'zimizga beraylik. Qaysi toifadamiz? Ikkinchisidan dunyo uchun hamma narsaga tayyormiz.
Dinga kelganda nima deymiz? Qilyapman, tirishtirasiz domla. Yana nima qilib berasiz? Xuddi menga qilib berayotgandaqa. Nima qilsangiz o'zingiz uchun qilasiz. Huzurni ham siz ko'rasiz, hisobini ham siz berasiz. Bizning vazifa aytish. Shuning uchun mana shu boshimizga kelayotgan bu oylarni qadriga yetib, qiladigan ibodatlarni chiroyli qilishimiz kerak bo'ladi. Abu Hurayra roziyallohu ta'ala anhudan keladigan hadisni o'qiymiz. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam aytar ekanlar. Atani Jibril laylatan nisfi min Sha'ban va qala ya Muhammad hazihi laylatu tuftahu fiha al-abwabus samai wa abwabur rahmati faqum fasalli. Farfa' ra'saka wa yadayka ila as-samai faqultu ya Jibril ma hazihi layla. Payg'ambarimiz alayhisolam aytar ekanlar. Sha'ban oyini yarmi bo'lganda kechasida Jibril alayhisalom kelib, "Ya Muhammad, tur o'rningdan. Osmon eshiklari, rahmat eshiklari ochilingan soat namozingni o'qi. Qo'lingni ko'tarib, boshingni ko'tarib duo qil." dedilar. Men deydilar Payg'ambarimiz alayhisalom Jibriliga bu qanaqa kecha bo'ldiki, men turib shu namoz o'qishim, odatiy namozdan ko'ra boshqacha namoz o'qishim, odatiy kunlarda ochilmagan rahmat eshiklarining ochilishi, barokat eshiklari ochilishi, osmon eshiklari ochilishiga sabab bo'lgan kecha bu nima kecha deb so'radim. Qala hazihi laylatun yuftahu fiha 300 babin min rahmati wal maghfirati fa yaghfirullohu ta'ala li jami'in man la yushriku billahi illa man kana. Bu kechada Alloh subhanahu va taoloni rahmat va mag'firat eshiklaridan 300 ta ochiladigan kecha. Bu kechada Alloh subhanahu va taolo o'ziga shirk keltirmaganki kimsa bo'lsa, hammasini mag'firat qiladi. Shirk keltirmagan bo'lsa mag'firat qiladi. Illo o'sha shirk keltirmasdan mag'firatga erisha olmaydiganlar man kana sahiran, sehrgar bo'lsa kim? Bu sehrgarga baxshilar keladi. Isitma soatlar qiladi-yu, bosh aylantiradi-yu. To'g'rimi? Namoz o'qiydi, ro'za tutadi, to'g'rimi? Xudo yo'q demaydi, Xudo ikkita demaydi, Xudoning xotini bor demaydi. Lekin tirikchilikning aybi yo'q deb, men kimgadir foyda keltiryapman deb shu baxshilik qiladi. Mana shu sehr. Av kohinan shu. Polibin bilan sehrgar bitta gap. Isitma soatni qiladi. Av mushahinan yoki bo'lmasa bu mushahin aralashib salom alaykum qilmay qo'ygan. Görüşmeydi. Urushgan. Bilan biz misol bir odam bilan kelisha olmadik. Qandaydir o'rtadan muomala uzildi. Shu muomala uzilgan odamdan salom alayni uzgan odam mushohinga kiradi. Chunki u kim bo'lsa ham, siz yomon ko'rsangiz ham, turqiy qaragingiz kelmasa ham uni muomalalik haqqi bor. Assalomu alaykum va alaykum assalom bo'lish kerak o'rtada. Bir musibat yesa ta'ziya izhor qilish kerak, mo'min bo'lganligi uchun. Mana shunga ham yaramagan odam nima bo'ldi? Mushohin bo'ldi. Bunga ham bu Alloh rahmati yo'q. Omudnil qabr, davomat xamir aroq ichadigan. Ya'ni kayf qiladigan odamlar. To'xtamaydi. Bor odamlar namoz o'qiydi, ichaveradi. Bildirmay devotagidan assalomu alaykum deb ketayotganda bilamanki, bu jalab yana ichibdi deyman. O'zimiz qavmlarimizda bor. Chekadi, nos chekadi, oboris chekadi. Bildirmaslikka harakat qiladi. Shu ham xamir bo'ladi. Xamir degan narsa xumordan olingan narsa. Xumor qiladigan, kayf qiladigan narsani ozi ham, ko'pi ham harom. Davomat bo'lyapti shu narsa kelar. Nima uchun tashlamaysiz? O'rganib qo'ygan narsani tashlash qiyin ekan deydi. Qanday qilib o'rgangan narsani tashlash qiyin? Siz ilk bor o'rgangan narsa ona suti deydi. Emasmi hozir onangiz? Tashladingiz-ku, ko'nglingiz ayniydi-yu. Toza bo'lgan o'zingizni onangiz sutini bugun ema olmaysiz. Qanaqa emasdi? Habot ko'hrakni emas, piyolaga sog'ib ichasizmi? Agar piyola turgan bo'lsa, bu sut kim ekan deb ichib qo'ysangiz, ya bolam bu anaqa sutida desa, deysiz. Birinchi bo'lib tatigan narsa shu edi-yu. Shu bilan ko'z ochiladi-yu. Shuni tashagan, najosat bo'lgan, iflos bo'lgan, jirkanch bo'lgan narsani nima uchun tashamaydi? Mayarda tashash niyati yo'q. Rivoyati ko'p buni. Falon domla bo'lar degan, piston domla
Sasa qilsa bo'laveradi deb qayerda bir cho'pchakchi domlalarning gapini ishlaydi. Mayli, cho'pchakchi domlalarning gapi ham gap bo'lsin. Lekin o'zingiz tabiatingiz qanday ko'tarish sassiq narsani. Payg'ambarimiz alayhisolatu vassallam somsoq yegan, piyoz yegan, shunga o'xshagan noxush narsani iste'mol qilgandan masjidimizga yaqinlashmasin dedilar. Bu somsoq, piyozlar halol narsa, lekin hidi odamlarni nima qiladi? Bezovta qiladi. Siz qanaqa qilib chekib olib, ichib olib, kirib, yana masjid turadigan lekin. Beznaga sassiq nari o'tirsin. Bu ishtaydi o'qisin. Chekdingmi, ichyapsanmi? Somsoq yeyapsanmi? Kema birinchi satga orqada tursin. Sassiqma. Mumkin emas senga kelish. Qaytarganlar payg'ambarimiz alayhisalom. Nima qilasiz endi? Sasigan narsani iste'mol qilsangiz, masjidga kirmasangiz, Xudo rahmati bor joyga. Farishtalar sizdan jirkansa, mo'min jirkansa, jannati bo'la olasizmi endi? Bo'ling iloyo. Lekin qiyinda. Chunki ozor beryapsiz odamlarga. Mo'minga ozor berma dedi. Qo'shninga ozor berma dedi. Mo'minga ozor berma dedi. Qo'shniga nima deb ozor beradi desa, qilgan ovqating bilan ozor berma deyapti. Qo'shniga qilgan ovqatimdan nima ozor beraman desa, sen uyingda xushbo'y, shirin bo'layotgan ovqatni hidi do'bayan chiqsa, masalan biz choyxona bor-a? O'tib kelyapsiz, gohida jizza chiqdi deymiz. Yoqadimi, yoqmaydimi? Yoqadi. Endi uyimda men chiroyli qo'y go'shtlarda jizzalar bilan osh qilaman deb mehmon chaqirganman, buni hidi qo'shnilarga chiqyapti. Qo'shnilarda shu sharoit bormi, yo'qmi? Yo'laydimi o'sha narsani? Yo'maydi. Puli borda, domlada hamma uzataveradi. O'lsa ham, tug'ilsa ham mashhur shunga-da. Menga o'xshaganlar yetib ochdi deb qonni og'riydimi, og'rimaydimi? Ozor berdimmi, bermadimmi? Dedilarki, payg'ambarimiz alayhisalom rost yedingmi dedilar. Hidi qancha joyga boring, ashuncha joyga nasiba ber dedilar. Dimoq qitqalaganidan keyin o'sha qitqalagan joyini, davosini, ya'ni ovqatni olib borib berish kerak. Qilamizmi biz shuni? Qilmaymiz. Kerak bo'lsa, pishgan oshni ham ochmay qo'yamiz, chiqib kelsin, keyin yeymiz. Turib turamiz. O'ldi dadasi oshi, lan chiqib ketdi. Ketyapsan qo'shni. Hali tezroq gaplar, nima desa, indamay turib gap gapirmasdan shu kuzatib olish kerak edi. Gapga gap qo'shib cho'zilib ketmasin deb shuni bo'pti, ishim bor deb chiqarib olib, eshincha bekitib, soling ochdi deydi. U kim bo'ladi chiqarib olgani? Yaqini bo'ladi-da, bo'lmasa uyga kiradi. Hop. Endi davomat shu iste'mol qilayotgan odamlarni, aroq ichayotganlarni, nos chekayotganlarni mag'firat bo'lishi qiyin bo'lib qoldi. Xudo saqlasin. Va musirran ala zino, davomat zino qilayotgan odamlarni ham Xudo taolo bu kunda rahmat qilmaydi dedi. Zino degan narsa, siz bilan biz aytayotgan narsa davomat har kun hech kim qila olmaydi. Erkeksiz haqingiz. To'g'rimi? Qanaqa qiladi? Ko'z bilan qiladi, til bilan qiladi, quloq bilan qiladi. To'g'rimi? Ko'ngil bilan qiladi. O'tgan ketgan ilma teshib qilaveradi-da bu. Davomatmi, davomat emasmi? Nomahramga qarash. Mana shu ish bilan mashg'ul bo'lganlar ham bu kechada Xudo taolo rahmatdan mahrumdir. Bu kimga gap bo'lyapti? Jabr alayhisalom gapi. Av alar ribo yoki bo'lsa davomat ribo sutxo'rligida yuribdi bu odam. Sutxo'r. Yo beradi, yo oladi. Boshimizga tushgan kasal agalar. Telefonda M-bankdan qarz olish boshlandi. M-bankdan nechta odam yukib ketyapti. Ey, gangirvosh. Berarkan deb olavermagan. O bank berishni biladi, lekin sug'urish undan yaxshi biladi. Uying bilan tortib oladi. Ustiga prosent qo'yapti. Prosent qo'yilishini bilib turib shu M-bankdan qarz olyapsan. Sen shunga kirasan, kirmaysan. Shuni o'rniga boshqa odamdan bir qarz so'rab tursan bo'lmaydimi musulmondan? Agar qarz berib turing. Shu musulmonlar bir-biriga qarz berib, bir-birini
Qo'llasa olmaydi shuni o'rniga shu go'sht qilib bermasdan o'sha narsalarga. Lombardga olib borib narsani topshiradi, tamom. Harom yo'l bilan kirib ketyapti. O'ziga kelolmaydigan odam qancha bor ayting. Ayniqsa xotin kishi degan ahmoq shu narsani qilyapti. Erlar sho'rin qurtaryapti. Qo'lidagi kartochka tutgan kishi bo'lib, nomerim bor deb turib, o'ylamasdan bu narsani qilayotgan xotinlar keladi ashuncha ko'paydi. Yem bo'layotgan. Erlar yig'lab yuribdi. Zakotinglar bo'lsa so'raman deb. Gapiringlar shuni bor xotinlarga. Bu ko'ylakni qayerdan olding? Bu pul senga qayerdan keldi? Bu o'tirish qaysi pulga o'tkazding deb tekshiring. Sotqor bo'lyapti ular. O'zimiz ham shunga kirib ketyapmiz, bilib bilmasdan. Aqli volida yoki ota-onasi oq bo'lganlar. Ota-onasi oq bo'lgangan bu kunda nima yo'q ekan? Rahmat, mag'firat yo'q ekan. U ota-onaga oq bo'lish uchun qiblaga qarab to'rt odam guvoh qilib, men palon bolam oq qildim, sizlar guvoh bo'ladi deyish shart emas. Ko'ngil og'radimi? Ha, bolama dedim, yetadi siz oq bo'lishingizga. O'zbekistonda bitta masjidda juma o'qidik. Shu jumada shu ota-onani mavzusida masala qildi o'sha domla. Shu mavzuning ichida shu gap gapirdiki, ota-onaga oq bo'lishni bugungi kundagi holatlardan bittasi dedi, o'tirgan joyingizda otangizdan yoki onangizdan telefon kelganda qizini bosib qo'yishingiz. Labbay ota, labbay ona demasingiz oqligingizni kifoya qiladi dedi. To'g'rimi? Chaqirsa onangiz yoki otangiz. O'da turibsiz, chaqirdi. Qaramasangiz to'g'ri bo'ladimi, bo'lmaydimi? Ovozi yetdi. O palonchi Hasanboy bolam deyapti, onangiz yo otangiz. Eshitib turib qaramayapsiz. To'g'ri bo'ladimi, bo'lmaydimi? Azzavona xuddi shunga o'xshagan narsa emasmi? Qarasangiz onajon deb yozib qo'ygansiz. Mug'ombir, onajon, otajonim deb, qiblagohim deb. Kazzob. Nima olmayapsan, otajoning bo'lsa, onajon qiblagohing bo'lsa, telefon bosib qo'yapsan qizig'ini. Labbay ota, labbay ona, nima xizmat deya olmayapsan. Chunki oshyapsan, nafsingga tushkur. Yo bir oshnalaringga o'tirib so'lpatchilik qilib. Shu oshnalaringdan kechib seni boqib katta qilgan tarbiyaga ota-onangga labbay deyishga yaramasang, sen oq bo'lmay kim bo'lsin? Gapir. O'sha to'rtta ahmoq oshnangdan ota-onaning qadri pasmi? Shu to'rtta ahmoq oshnang senga nima karomat ko'rsatdiykin, otang bilan onangdan kelgan qo'ng'iroqqa javob bermasdan bosib qo'yasan. Ishim bor edi deysan. Har qancha ishing bo'lsa ham. Sha mana onam chaqirdi, otam chaqiribdi. Shu javob berib qo'y deb chiqib, bolam mashina qayerda bir yerda qolib ketdim. Marshrut kelmayapti, soqotib ketdim, namozim qazo bo'lyapti. Yaqinroq joyda bo'lsa olib ket meni bolam deyish mumkin-da bitta xotin. To'g'rimi? Yoki dadasi bolam mashina buzilib qoldi, baloni qo'yib yubordi. Ya zavod bo'lmayapti. Shu bir men tasvir chiqib ketsam, shu mashinamni sen olib keta olasan deyish mumkinmi? Shu holatga otani, onani tashlab qo'ygan oshxo'r, ulpat o'ynayotgan oq bo'ladimi, bo'lmaydimi? Ayting, insof bilan o'zingiz. O'tirib shularni ba'zilar shu edi. Va namoman chaqimchi ham u kechada rahmat topmaydi. Vaqoti rahm bir qorindan tug'ishib, seni menga borib ko'rishmaydigan, gaplashmaydigan, bordi keldi qilmaydigan bo'lib qolgan odamlar ham. Fa inna haula la yaghfiru lahum hatta yatubu va yatrukuh. Bularni Alloh taolo bu kechada mag'firat qilmaydi. Tavba qilmagunlarigacha, o'sha qilayotgan ishlarni tark qilmagungacha, dedi Jabroil alayhisalom payg'ambarimiz alayhisalomga. Faqarajan Nabiy alayhisalom fasalla va baka fi sujudihi va huwa yaqul. Payg'ambarimiz alayhisalom o'rnlaridan turib, 2 rakat namoz o'qib, sajdada yig'ladilar. Yig'lab shu duoni qildilarki, Allohumma inni a'udhu bika min iqobika va saxtika. Parvardigor, men sendan panoh so'rayman. Azobingdan, g'azabingdan panoh so'rayman. Wala ahsi sana'an alayka anta kama asnayta ala nafsik. Men senga shundoq tasbih aytamanki, sano aytamanki, sen shu sanoga qanchasiga loyiq bo'lsang,
O'zingga qancha sanoni ravo ko'rsang, ashuncha aytaman. Falakal hamdu hatta tarado, sen qanchaga rozi bo'lsang, ashuncha hamdu sano bo'lsin senga Parvardigor dedi. Yig'ladilar payg'ambar. Bu kecha siz bilan biz oldimizda turibdi. U kishining nima aybi bor, nima gunohi borki, shuncha yig'lab Xudodan panoh so'raydi. Siz bilan bizni nima qilgan savobli ishimiz borki, xotirjam bu kechalarni aygan keladi. O'tgan ham aytgan domla. Bu bilan bir gap bo'lar, deb yana o'tiraveradi odamlar. Ro'zasini ham tutish kerak Barot ertasiga. Hazrat Ali roziyallohu anhudan kelgan hadisda Barot kechasini tuning, Barot kunini, ya'ni ertasi bo'lgan kunni ro'za tuting degan gapni gapirganlar. Demak, Xudo kerak bo'lsa, duo ijobat bo'lishini xohlasak, ajr kerak bo'ladigan bo'lsa, bir kecha 1000 kecha emas. Bir kun 1000 kun emas. Nafsizga bir mushurib, shu seshanbaga ro'za tuting. Ro'za tutib odat qilganlarga muammo emas. Hali ro'za tutmaganlarga muammo bo'lib ketadi-da. Shu kunga lekin buni ish ham chiqib qoladi-da. Yo'q yerda osh, yo'q yerda to'y, yo'q yerda ihson paydo bo'ladi o'sha yerda. Hammaydi, Xudo hammomga insof bersin. Yetkiza oladimi Xudo xolasa? Hammamiz tinch bo'laylik. Akramjon degan odam dadasi Tursunboy akaga Allohdan shifo tilab ehson qildi ekan. Rahmatdan o'g'li Ravshanbekka deb Allohdan hamma dardlariga shifo berishini so'rab duo qilib beringlar deb xatmi Qur'oni ham bor ekan. Iltimos qilib ehsoni bilan bir rohat jo'natibdi. Yana bitta birodarimiz va jumaga kelishimdan oldin uyimizga borib, domla menga jumada bir duo qilib bering. Shu ayolim bilan kelisha olmay qo'yganman. Shu ayolim bilan ajrasha olmay halakman. O'zi orozlab ketgan, ajrashaman deb, endi ajrashaman desam, meni qiynayapti, hamma tomonlama deyapti. Ko'ngling yo'qsa, ko'nglim yo'q deyapti. Umuman deyapti. Quloq sopin akalar. Gap kelib qoldi-da. Agar o'g'limiz bir ayoldan yashamayman deyotgan bo'lsa, yoki qizini shu er bilan yashamayman deyotgan bo'lsa, bunday holat ko'ring. Hayot majburlab olib tiqib yashaydigan narsa emas. Inson hayotga bir marta keladi. Qizimiz shu uydan norozimi? Norozini bir so'rang. Shariatga tushadimi yo o'zining haligi fe'lidan kelib chiqib, katta yeyman, katta kiyamandan kelib chiqayotgan norozilikmi yo haqiqatda shariat bo'yicha uzr bo'lsa bo'ladigan narsami? To'g'ri hisob ko'ring. Haqiqatda shu qizimiz aytayotgan norozilik xalq tomonidan, hamma tomonidan shariatga tushmaydigan, shariat taqozo qilayotgan hamma andozalarni buzayotgan bo'lib, qizimiz o'sha yerda yashasa, mazlum bo'lib bir xotirni ibodat qila olmaydigan darajaga yetib kelgan bo'lsa, ajrating. Chunki mo'min odamni zulm holat tashashlik mo'minga yarashmaydi. Ota-onaga teng bo'li yarashmaydi. Yashaysan deb buyruq bermang qizga, qiynamang. So'rang, surishtiring. Xuddi shunga o'sha o'g'illar yashamayman derdi. Ya bola nima uchun yashamaysan? Nima aybi bor? Nima kamchiligi bor? So'rang, surishtiring. Ayb kamchiliklarni to'g'rilasa bo'ladigan ayb kamchiliklar bo'lsa yashaysan bolam. Boron bolasini ko'chada qo'yma deysiz. Mumkin emas, iloji yo'q, telefonda o'tiradi, buzuqchilik qildi, o'g'rilik qildi, u qildi, bu qildi, gapga quloq solmaydi, namoz o'qimaydi. Oh, ko'k, so'k, bu dedi. Nasihatga ham urgangan, so'kkan yurma deganda yo'qot bolam. Barakani yo'qotadi. Bundan tug'iladigan bola ham o'ziga o'xshagan bo'ladi. Etagini yop bolam etakunda. Xotin zot qurib ketgan yer ajratib qo'ying. Zo'rlavermang. Ya'ni domla ajratdi, hammani ajratira olmaydi etaga. Holatdan kelib chiqib javob berasiz qiyomatda. Bolangizni zulman yashattirgan uchun javob berasiz. Zulman bironkidan tortib ketgan uchun javob berasiz. Zulm qilmaslik kerak. Shu ukamizga men aytdim, men senga ajrashib ketdi, duo qilib bermayman, eldan duo bermayman. Xudodan xayriyatini so'rab duo qilib beraman dedi. Xayr yaxshilikni Xudo yaxshi biladi. Men duoyim Xudo xolasa
Elda oldida aytaman, hayotini islohga keltirib ber Parvardigor deb duo qilaman. O'zi biladi qanaqa qilishni. Buni ajrashtirib yuboradigan duoni qilmayman hech kimga. Doim menga kim so'rasa, men doimiy duoyim Xudo xayriyatini ber deyman. Diniga, dunyosiga, oxirati foydasi bor tomonini bergin deb duo qilaman doim. Chunki odamlar gapga ustaligidan o'zini oq qilib ko'rsatishi mumkin. O'zini to'g'ri qilib ko'rsatishi mumkin. Biz uni tushunmasdan bir narsa deb qo'yamiz. Yana bir gap kelib qoldi. Chiqaratda endi gaplar kelar, akalar. Birovlar kecha shu imomlar bilan o'tirgan darsda shu imomlarni gapirib turib, janozada birovni maqtama dedim. Bu odam jannatida ahva ko'rva deb birovga paxta qo'yma, pul ko'proq beramikin dadasi dedi. O senga pul bergisi kelgan odam dadasi do'zaxda senga ham beradi, xotirjam bo'l. O dadan jannatga uchun pul olaman demagan. Uni o'rniga Alloh taolodan yaxshi fazilatli ishlarni Alloh qabul qilsin, gunohlarni kechirsin deb boshqa yoqqa o'tma, maqtama dedim. Hatto siz bilan bizda bir gap bor-ku, men mana shu bolamdan roziman deb rozilik beraveradigan ishimiz bor, uni oldin ham aytganman. To'g'rimi? Siz bolangizdan rozi bo'lish uchun qiyomatda shu roziligingizga javob berishingizni bilasizmi? Shu bolangizdan rozi bo'lgani uchun javob berasiz qiyomatda. Buni nimasidan rozi bo'lavding? deb sizdan so'raydi ertaga. Nimasiga rozisiz bolangiz? Jumaga ketyapsiz, cho'ntagingizga 200 so'm, 500 so'm solib qo'yganiga rozimisiz? Nimasiga rozi bo'ldingiz bolangiz? Unda nima qilamiz bolamizdan rozi bo'lmasdan deydigan bo'lsangiz, men aytaman sizga. Bolamni menga qilgan yaxshiliklariga, meni ko'zimga ko'ringan savobli xayrli ishlariga ko'rib shu tomondan roziman bolamdan. U menga ko'rsatmasdan qilayotgan qiliqlardan Parvardigor men bariman. Unga aralashtirmayman deng. Yuzingiz rozi bo'lib qolmang. Parvardigor men ko'rayotgan yaxshi xislatlaridan shukr qilaman. Shu bolam shu ishlarga, shu fe'llarga roziman. Ammo men ko'rmagan, men bilmagan qiliqlari bo'ladigan bo'lsa, bu senga ayon. Men undan noroziman, bariman. Uni ham roziman deb senga dushman bo'lishni xohlamayman deng. Chunki Xudoga xush kelmagan narsani qilgan odam Xudoning dushmani. Xudoning dushmanidan rozi bo'lgan odam u ertaga kunda Xudoga dushman bo'ladi. Tushundira oladimmi? O'ylab gapirish kerak har bir gapni. Gap ekan deb o'likni jannatga kirgizib yuborib, to'ta so'm berib qo'ygan boladan roziman deb elni ichida unga duo bera olmasdan ayting bolangizga. Hammamiz bolamizda kasal bor. To'g'ri so'zi yo'q. To'g'risini to'g'richa qilig'i bor. Noto'g'risini qo'yavering uni, qancha kuydirayotganini. Ishongan bolangizdan chiqadigan qiliqlar bor. Kutmagan, sendan kutmadim bolam deysiz. Yo'qol şeydan qiliqlari bor bular, pismay olib. O'ylaroq gapiring akalar. Hushyor yashang hayotda. Har bir gapirayotgan gapingiz uchun qiyomatda javob berasiz. Har bir ishingiz uchun. Xudo hammamizni o'zi bandam deb himoya qilib tursin. Buni ham o'qidik. Subhana robbika robbil izzati amma yasifun. Va salamun alal mursalin valhamdulillahi robbil alamin. Amin. Alhamdulillah robbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Alloh subhanahu hammamizga insof, tavfiq, hidoyat ber Parvardigor. O'zing bandam deydigan bandalaringdan qilgin ya Rabbi. O'zing bandam deydigan bandalarning ishlarini ham nasib qilgin bizga Parvardigor. Olamda o'tgan hayotda turgan minbat hayotga keladigan jami mu'min musulmonlarni, jamiki payg'ambar alayhissalatu vassalomlarni, xosatan payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamni, oldin ajdodlar xalifadan asrlar, sohib mazhab bo'lgan mushtahid mazhab, fuqaho, mufassir, muhaddis, musanniflarimiz, mualliflarimiz, dinni homiy himoyachilarni, olamda o'tgan hayotda turgan ota-ona ustozlarimizni, yoro birodar, muxlis, muhsinlarni va atibolarini hammamizni Alloh subhanahu va taolo savobli, xayrli amallarimizdan hosil bo'lgan saodatdan bahramand aylab o'tganlarni rahmating olgin. Biz hayotda turganlarga, o'g'il qizlarimizga, kelin-kuyovlarni taqdim etgan zurriyotimizga ilm-ladun, amali solih, rizq va sog'lik qilgin. O'zimizni ota-bobolarimiz zurriyotini shaqat o'zga chiqarma ya Rabbi. Kasallarimizga Alloh subhanahu va taolo shifo komila ber, xosatan shu hatto kelgan kasallarimizga. Ishini rivojini so'rayotgan Alloh subhanahu va taolo barakatli hayot kechiradigan, kasb kamolat bergin Parvardigor. Safarga ketgan, ketayotgan, qaytayotgan, yurgan hammadan Alloh taolo o'zing hifzing aylasin. O'zlari, mulklari, izzat, obro'lari, oilalari o'zingga omonat Parvardigor. Sharoatni keng qilib bergin Parvardigor. Qarzi borlarga najot yengillik ber Parvardigor. Turmushlari kelishmayotganlarni Parvardigor islohga keltirgin Parvardigor. Salohiyat, ibodat hayot kechiradigan, juft halollarni uylanadiganlar, chiqadiganlarga chiqariladigan qizlarni nasib qilgin Parvardigor. Farzandsizlarga solih farzandlar ber, noqol farzand insonga hidoyat ber ya Rabbi. Yurtimizga ham Parvardigor tinch obod qilgin Parvardigor. Ustimizga diniy
g'amini yeydigan, musulmonlar manfaat o'ylaydigan, ilmiga amal qiladigan solih odamlar rahbar qilgin. Kofir, munofiq, fosiq, zolim, mutahammal ustimizga rahbar qilmagin. Ularni qo'llash bilan mo'min musulmon pishnaq tashlab bermang ya Rabbi. Yer yuzidagi jamiki mo'min musulmonlarni bir-biriga ittifoq, bir-biriga mehribon, bir-biriga g'amxo'r qilgin Parvardigor. La ilaha illalloh val avval val zohir val botin bil xayr va huwa ala kulli shay'in qodir. Bi fazlika va karamik Allohumma salli va sallim barik alayhi bi rahmatika ya